İnsan nima uchun yaqinlaridan oson ranjiydi? Biz har xil ijtimoiy taratqularda bir-biridan xafa bo'lib, o'zaro ranjiyotgan, tanqidlayotgan yoki da'voda ko'zga ko'ringan shaxslar va tashkilotlar ustidan shikoyat qilayotgan yozmalarni ko'rganimizda, ba'zilarimiz ularga har xil ta'riflarni berib yoki ularga har xil qalpoqlarni kiydirsak, yana ba'zilarimiz ularning shu vaqtini dushmanga qarshi turishga sarf qilsa bo'lmamdi deb o'ylaymiz va ularning qilganidan afsuslanamiz. Amaliyotda bu insonlarning biologik alohidligi, psixika va ruhiy holati bilan munosabatlik murakkab bir masala bo'lib, garchi oz sonda bir qism kishilar o'zining vazifasini o'rinlash yoki qasddan qalaymaqonchilik paydo qilish uchun shunday qilayotgan bo'lsa-mu, biroq ko'pincha kishilar butunlay o'zlari to'g'ri deb bilganini qilayotgan bo'lishi mumkin. Odatda hamma insonning o'ziga tushliq to'g'ri xato o'lchamlari bo'ladi. İnsanlar shu o'lchamlar asosida ko'nglida biror xiyol, arzu, istak va umidlarni qurib chiqadi. İnsan bu arzu, istak va umidlarni tanımagan yot odamlar yoki dushmandan emas, balki o'z xalqidan, yaqinlaridan yoki o'zi cho'ng bilgan, hurmat qilgan, ishongan kishilardan kutadi. İnsanning boshqalardan kutgan umidi qancha cho'ng bo'lsa, vaqti kelganda umidsizlik, ko'ngil og'riqi va ranjishmi shuncha og'ir bo'ladi. Ba'zida hatto g'azab nafratga sabab bo'lishi mumkin. Necha yillardan buyon vatanda davom qilayotgan irqiy qirg'inchilik, vatandagi urug' tuqqanlardan xabar ololmaslik va vatandan kechikib kelayotgan o'lim xabarlari muhojiratdagi hamma Uyg'urning yuraklarini qayg'u hasratga to'ldirayotmoqda va ko'p sonli xalqimizning ruhiy kayfiyatiga og'ir darajada ta'sir yetkazmoqda. Qayg'u hasrat insonlarning energiyasining xo'rg'anligidan derak beradigan bo'lib, qayg'u hasrat insonlarning ochiqini, umidsizligini va bezorligini kontrol qilishni qiyinlashtirib etadi. Inson qayg'u hasratga cho'mganda atrofidagilarning kichikgina ishlarimi ochiqlanishga sabab bo'ladi. Hammamiz inson bo'lish sifatimiz bilan tug'ilishimizdan boshlab hayot qilish uchun ota-onamiz yoki yaqinlarimizga tayinamiz. Ulardan tabiiy bog'lanish va yaqinlik izlaymiz. İnsanlarning bu xil tayinishi va bog'lanishi boshqa hayvonlarga qaraganda uzun va kuchli bo'ladi. Nerv ilmi va fiziologiyadagi ilgirlashlardan ma'lumki, insonlar bu vaqtligidan boshlab umrining oxirigacha biologik alohidlik va qilmishning birdakligi yoki moslashishchanligi deb ataladigan ajoyib bir biologik iqtidor bilan zich bog'langan. Bu biologik iqtidor insonlarning ijtimoiy aloqa jarayonida atrofdagi yaqinlar orasidagi biologik va qilmish jarayonini o'zaro moslashtirish rolini o'ynaydigan bo'lib, u hormondan yurak so'qishgacha, miyadagi alfa ritmidan miyadagi gamma ritmigacha hammasini tangshaydi va o'zaro moslashadi. Bu buvoqlarning o'zini tinchlantirishni o'rganadigan tunji usuli. Ya'ni buvoq rahatsiz his qilganda, azoblanganda, agar ota-ona va yaqinlari uning ehtiyojiga javob qaytarsa, buvoq o'zini bexatar his qiladi. Ota-ona va yaqinlari buvoqni quchqiga ilib, ularni tinchlantirganda buvoqning yurak so'qishi va miya to'lqini o'zini quchqiga olg'uchi bilan moslashishga boshlaydi. Bu buvoqning badanining o'zini tangshashni o'rganib olishiga yordam beradi. İnsanning buvoq vaqtlaridagi ota-onasining uning ehtiyojini qondirish darajasi, insonning kishilik munosabatga bo'lgan inkosi va bexatarlik tuyg'usiga bir umr ta'sir ko'rsatadi. Uning ustiga bu xil biologik alohidlik va qilmishning moslashishchanligi insonlarning bolalik davrining oxirlashib, balog'at yetish bilan oxirlashmaydi. İnsonning hayotida shakllangan tayinishchanligi insonning badani bilan moslashgan bo'ladi. Bularning hammasi mukammal bir tayinish sistemasini barpo qilib, insonlarning bu dunyodagi munosabatlarining mavjud bo'lib turishining yadrosi hisoblanadi. Undaqda bu sistemaning qayg'u bilan ochiqlanish, ranjish orasida nima munosabat bor? İnson biror peshkanlik yo'liqqanda, insonning tayinish sistemasi ularga o'zlari tayinadigan ishonchli tuqqanlar va do'stlarning borligini eskartib turadigan bo'lib, inson ota-onasi va yaxshi ko'rgan birisidan ayrilganda, uning uzundan beri tayinib kelgan bog' va munosabati uziladi yoki buzg'unchilikqa uchraydi. Bu insonlarning butun tayinish sistemasini qalaymaqon qilib etadi. Natijada inson bisim va krizisga duch keladi. Agar bu tayinish sistemasidagi biror kishi xatolik sodir qilganda, garchi u xatolik nihoyatda kichik bo'lsa-mu, yoki shu krizis ichidagi inson
o'zi mushuningga o'xshash xatolik sodir qilsa-mu, u allburun besimga uchirgan va buzg'unchilik uchirgan tayinish sistemasini texmi jiddiylashtirib o'tadi. Natijada inson atrofidagilarni bexatar emasdek, o'ziga ziyon elib keldigandek, ularni o'ziga haqiqiy ko'ngil bo'lmaydigandek yoki o'zini tushunmaydigandek his qiladi. O'zlarini yolg'iz va egichaqsiz his qiladi. Bu qayg'u-hasrat kuchumgan har qanday odamga nisbatan qo'rqinchlidir. Bo'libmi, urug' tuqqanlari va so'yganlaridan ayrilib qilishdan ilgari atrofidagilarning ishonchligiga va bexatarligiga ishonishi qiyin bo'lgan kishilarga nisbatan texmi shundoq. Ochiqlanish mudofaa mexanizmining bir qismi bo'lib, u qo'rqinch ichidagi insonning o'zini qo'g'dash uchun qo'llangan tadbirining biri hisoblanadi. Qayg'u-hasratda qolgan inson allburun og'ir ziyonga uchirgan bo'lib, texmi ko'p ziyonga tavakkul qilishni xohlamaydi. Ba'zida atrofdagi boshqa kishilarning o'ziga ziyon elib kelishi mumkin deb qaragan har qanday bir alomatlarga haddidan ziyoda sezgir bo'ladi. Shu sababdan inson yaqinlariga, atrofidagilarga oson achchiqlanadi. Ular bilan bo'lgan munosabatini uzidi yoki ulardan oson ranjiydi. Ularni oson kechirmaydi. Chunki inson o'ziga texmi ko'p azoblarni keltirib chiqirdi deb qaragan har qanday bir ehtimollikqa tavakkul qilishni xohlamaydi. Undan boshqa insonlar o'z xalqi, yaqinlari, umid kutgan va cho'ng bilgan kishilarning e'tiboriga, ko'ngil bo'lishiga erishalmaganda ulardan xafa bo'lish, ranjish, ularni tanqid qilish, hatto ular ustidan shikoyat qilish orqali ularning diqqatini qo'zg'ashga va ularning ko'ngil bo'lishiga erishishga urinadi. Ammo yotlar yoki bilmaydigan kishilardan undaq bir narsa kutmaganlik uchun ular bilan kori bo'lmaydi. Qisqasi, inson tonimaydigan yot kishilardan bir narsa kutmaydi. Ulardan kelgan har qancha cho'ng yomonlikmi odamni bek hayron qoldirmaydi. Umidsizlantirmaydi, ranjitmaydi. Uni qabul qilmoqmi oson bo'ladi. Ammo o'zi yaqin ko'rgan, cho'ng bilgan, umid kutgan kishilardan kelgan ozroq yomonlikmi odamni umidsizlantiradi, xafa qiladi, ranjitadi. Uni qabul qilishmi tez bo'ladi. Yuqorqi sabablar tufaylidan insonlar yotlardan emas, balki yaqinlari, o'z xalqi yoki umid kutgan, cho'ng bilgan insonlardan oson xafa bo'ladi, ranjiydi. Ularni tanqid qiladi. Hatto ular ustidan shikoyat qiladi.